Odamlarni og'zidan tushmayotgan o'zbek filmidagi osh qanday tanlanadi? Ish dastavval qo'y go'shtlarini bo'lakligi bo'lishidan boshlanar ekan. Undan keyin maxsus itda bo'lib chiqishdi. Mana go'shtlar ham tayyor. Endi piyozda to'g'ralib, qozonga olov yoqildi. Navbat yog'ga. U yaxshilab qizdirib dog'lanar ekan. Undan keyin bo'lsa masalliqlar birin-ketin qozonga tushib boshlanadi. Albatta birinchi go'sht tushib, tillarang ko'rinishga kelguncha qovurildi. So'ng oshpaz akamiz piyozni nomiga qizib turgan yog' bilan oshni qilar ekanlar. Endi ustidan sabzi tushib, qozonni to'ldirdi. Chelaklarda suvlar quyildi. Ziravorlar va tuz ayni shu pallada solinar ekan. Zirvek qaynab chiqqandan keyin olovni pasaytirib, miltiratib qo'yishdi. Albatta bu paytda ham akalar bo'sh turishmadi. Guruchni yaxshilab yuvib, ivitib qo'yishdi. Oradan ma'lum vaqt o'tgach, zirvek ustiga no'xat va mayiz solinib, guruchlarni suvi to'kildi. Endi oshni eng asosiy masallig'i bo'lmish guruch qozonga tushadi. Bu oshpazlarimizni sergiligini yanada oshirib, guruchga bor mehrligi va tajribalarini berib dimlash jarayoni boshlanganligini bildiradi. Osh 2-3 marta ag'darilib, guruchlari maromiga yetgach, qarabsizki, Toshkentda faqat Ramazon oyida tayyorlanadigan eng mashhur oshlardan biri tayyor bo'ladi. Asosiy mushtariylar taravihdan chiqib oshxo'rlikka kelishadi. Guruch ranglari, go'shti bug'lari chiqib turgani san'at degan tushunchani oshxona sohasida ham borligini eslatib, ishtahani havas ko'chalariga yetaklaydi. Mijozda ham ancha ko'p. Yanada ko'payishdan oldin o'zim ham avvallab birlagan osh suzdirib oldim. Porsiyasi 48 ming ekan. Mazasiga keladigan bo'lsak, haqiqiy to'y oshi. Hovlida o'tirgan odamlarga qarasangiz, xuddi qaysidir qarindoshingizni to'yi bo'lyapti-yu, o'sha yerda ertalab maza qilib osh yeyotgandek iliq atmosfera bor. Albatta siz ham kelib ko'ring. Lokatsiya Nobod aka Telegram kanalimizda bor.